Ketmog'ingiz bo'lsa gar tayin. Bor umidim so'ndirib keting. Mayli, keting, lek undan oldin avval meni o'ldirib keting. Sizsizlikka bardoshim yetmas. Dardlar meni aslo tark etmas. Kutmas bo'lsin, bir umr kutmas. Hislarimni ko'ndirib keting. Sevgi diye bu canım halak, ahlar ursam, titreydi falak. O'zgasiga bo'lsangiz malak, g'ururimni sindirib keting. Mayli laylim bo'lmasangiz ham, ismim aytib kulmasangiz ham, meni eslab turmasangiz ham, ko'zlarimga termulib keting. Butun tanam aylanar muzga, gar keragim bo'lmasa sizga. Qo'lingizni qo'yib ko'ksimga, yuragimni sug'urib keting. Keting, sevgi gulim so'ldirib. Keting, paymonamni to'ldirib, avval sochingizga osib o'ldirib, so'ng mendan yuz o'girib keting. Non tuz totmay yashashim mumkin. Sherlar yozmay yashashim mumkin. Sizsiz qanday yashashim mumkin? Avval meni o'ldirib keting. Ko'nglim sindi chil-chil bo'lib. Muhabbatda sindim xolos. Yurak yig'lar azob chekib parishonroq bo'ldim xolos. Maysa kabi so'lganim yo'q. Ko'lmak bo'lib to'lganim yo'q. Men savdoyi bo'lganim yo'q. Tiriklayin o'ldim xolos. Armon deya bo'zlamadim. Dardim elga so'zlamadim. Yomonlikni ko'zlamadim. Shunchaki jim kechdim xolos. O'zgasini quchganim yo'q. Go'zallarga uchganim yo'q. Men shunchaki ichganim yo'q, alamimdan ichdim xolos. Qayga boray boshim olib, so'xrob ishqsiz ketdi qolib, charchamadim she'rlar yozib, o'z dardimni yozdim xolos. Ko'nglim sindi chil-chil bo'lib, muhabbatda sindim xolos.